Bolla hammaga salom. Shu ko'rayotgan bo'lsangiz, bolla Gentraga, o'sha ko'pchilik so'rayotgan tumankamizga. Bolla yana sotuvga olib keldi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar. Bolla ko'rayotgan bo'lsangiz, dizayn vashi konkretni bomba. Bolla shu anu Lexus dizayn, Audi dizayn ham desa bo'ladi buni. Haqiqatdan zo'r ekan. Hozirgi kunda ko'pchilik Gentraga letta qilishyapti. Ko'pi kuyib qoladi, bu unaqa emas. Zavodskoy narsa bo'ldi bu, o'sha tumankalar ham yaxshi tumankalardan qilingan. Narxi ham vaqti zo'r narx, opisaniyada narxini yozib qo'yamiz. Kimga qiziqsa telefon qilib bo'ladi. Yorishini ko'rayotgan bo'lsanglar, vaqti chotki video konkretni zo'r. Ikki man avarinkida qanaqa yonishini ko'rsatamiz bo'ldi. Avarinkida ko'rayotgan bo'lsanglar, bo'ldi bigushi, o'sha yuguradigan letlar taxlangan, i o'sha oq diodda ham vaqti o'sha yorki bo'ladi. Kimga qiziqsa telefon qilinglar. Kesele chiroyli qilib stromkasi bilan qilib beramiz bo'ldi. O'sha Gentraga bizga tumanka qo'yib berdi. O'sha OKga Merc fari qo'yilgan ekan tepasiga. O'sha Merc farani ko'pchilik biladi bo'ldi. Shu Merc fariga moslashtirib pastigamda tumanka qo'yib berdi. Vashi zo'r ko'rinadi bo'ldi. Uzoqdan ko'rayotgan bo'lsangiz, video konkretni uzoqdan kelayotganda konkretni Mercga o'xshab turadi. Qarchi bo'ldi, kimga qiziq bo'lsa bu tumankamizni bo'ldi. Zavodskoy bo'ladi, terilmaydi. Lekin uncha kuymaydi ham. Bilsanglar oldin mana qilib terilotdi. Ko'pchilikda kuyib qotdi. Bu unaqa emas. Zavodskoy o'zingiz o'shani diodli terib chiqarishgan. Qarachi bo'ldi. Avarinkada ham juda ham zo'r yonadi. O'sha ko'rayotgan bo'lsanglar, avarinkasi ham vaqti bigushi bo'ladi. Haqiqatdan zo'r bo'ldi. Qarachi bo'ldi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilsanglar, sizlarga ham mana chiroyli chotki qilib beramiz. Kerak bo'lsa telefon qilinglar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, Malibu kiyib bo'ldi, navrot qilingan. Bo'ldi, navrot konkretni zo'r spoiler obvesi qo'lgan. Ikkinchi o'sha far qo'yib berganmiz. Bo'ldi, qarochi, ko'pchilik mana shu obvesdan so'rashyapti. Xudo xolisi sotuvga kelyapti. Kimga qiziq bo'lsa, bo'ldi, mana yaqindan bitta olib ko'rsataman. Bo'ldi, o'sha orqada obves, keyin fari o'zgartirilgan, o'shani o'zini videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha emblemalar o'sha motivi qilingan. Qarchi vashi chotki turibdi. Keyin pastiga o'sha yonadigan o'sha gandorchi deyiladi, o'shani ham qo'lgan. Bola yonida o'sha spoiler ham bo'ladi. Mana spoilerni ko'rayotgan bo'lsanglar, takoy chotki qo'lgan diskalar bilan vashi konkret Android monitorimiz yangicha chiqqani bo'ldi. Mana bitta video qilib berdim. Ko'pchilik mashinada qanaqa turadi deydigan okalarga mana bitta video qilib beraman, mashinada turishi bo'ldi. Video lekin haqiqatdan aqlli bo'ldi. 200 keladi bilsanglar, katta bo'lib turadi, xuddi shunaq turibdan Lexusligiga o'xshab. Monitorni ekranni ko'rayotgan bo'lsanglar, juda ham katta vashi video bo'lib turibdi. Chiqarishlari ham to'g'risi bo'ldi, vashi zo'r chiqarishi ham nimasi bo'ladi. Funksiyalar juda ham ko'p. Kimga qiziqsa telefon qilinglar bo'ldi. Cobalt'ga, Ikken Spark'ga, Nexus Gentra'ga bor. Havo chiqishlari ham zo'r deyaptilar. Okay. O'sha mana endi ozgina mana knopkalar bosh tepadan o'sha qo'lni tushirib bosamiz, lekin hammasi bosilyapti. Lekin video gap bo'lishi mumkin emas. Bola, kimga qiziqsa telefon qilinglar. Kelsanglar chiroyli qilib stanovkasi bilan arzon narxlarda qilib beramiz. Keramika polirovka qilinyapti, bola. Bu mashina o'sha nimasi bo'ladi? Moykaga kiritiladi akamiz. O'sha ximiyali shampundan bolaga moyka qildirgan ekanlar. O'sha shampun kraskani i mashinani lakini dog' qilib tashlagan. O'shani hozir biz konkretni yaltirlatib o'zidan o'sha o'zining zavodskoy holiga keltirib beramiz. Mana hozir bolalarimiz ishlashyapti, o'sha Rossiyada o'qib toshirib kelgan professionalistlar bo'ldilar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, juda ham arzon narxlarda qilinyapti. Keramika polirovkamizni juda ham zo'r ko'p klientlar kelyapti, shuning uchun sizlar ham foydalanib qolinglar bolalar. Qarachi, bu mashinani shu ponsti takoy jinni qilib beramiz. Hamma yog'ini xudo xolasa yaltilatib cho'tkib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar bolalar. Bo'lsanglar bolalar, bizda 222 dizayn qilib yasalgan kojini rulimiz bo'ldi. Chetlar perforatsiya koja qilingan, tepalari ko'rayotgan bo'lsanglar napa koja qilingan. Pastda Chevrolet degan yozuv bor. Gentra Diamond akoprintlari bilan bo'ldi. O'sha kruzi knopkasi qo'yilgan, podsvetkalar bir xil qilingan Cobalt'ki bilan mikrofonga ishlaydigan qilib beryapmiz bolalar. O'sha Cobalt'ga o'ylanib yurgan akalarimizga mana maslahatimiz bo'ldi.
bola signalni mana knopkaga o'rnatiladi. O'rtada signal bo'lmaydi, o'sha hamma knopka yig'ilyapti. O'sha mana ko'rayotgan bo'lsangiz, signallari juda ham udobni. Cruise control ham ulasa bo'ladi, xohlasangiz Cobalt'ga, xohlasangiz mana shu mikrofonga ham perdelka qilib qo'yib beriladi. Bu okaga o'sha start stoplar, rul qo'yildi, juda ham zo'r. Cobalt'ga o'ylanib yurgan okalarga mana mana shu rulni maslahat beramiz, original rostakasini rul bo'ladi. Bo'lsangiz, Nexus 3 ga BMW farqi berganimizda bo'ldi, juda ham cho'tki turibdi bo'ldi, shu ko'rayotgan bo'lsangiz, pastki tumankalar bilan vashi derski ko'rinmoqda. Şey, BMW fari ko'pchilik so'raydi. Shu okalarga mana qana qilib turishi qorong'ida bo'ldi. Bo'li buni avarinkasi ham juda ham chiroyli mana ko'rayotgan bo'lsangiz, pastki tumanka bilan vashcha cho'tki turadi. Qarchi bo'ldi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilsanglar, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, tumankalar bilan cho'tki qilib beramiz. Osha blizhniy ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bitta yarkilashtirib ko'rsatib beramiz. Danilari ham vashcha zo'r bo'ldi. Qarachi kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, kelsanglar, chiroyli qilib sunovkasi bilan qilib beramiz. Bolalar, osha mana farani yaqindan bitta obzor qilib beramiz. Faraga gap bo'lishi mumkin emas bolalar. Kerak bo'lsa telefon qilinglar. Qora premyera keldi. Osha bu qora mashinalarga juda ham keramika talab kuchli bo'ladi. Shuning uchun bu hokamizga keramika detailing payrovka qilib berganmiz. Bola juda ham zo'r narxda 180 dollar qilib beramiz. Mana o'sha 180 dollarlik ishimiz bola. Oyna bo'lib turibdi. Bola kimga qiziq bo'lsa, o'sha Malibu 2D haydaydigan okalarimizga qorasiga mana maslahatimiz avto tuning kelsalar juda arzon narxda ham o'sha sifatli cho'tki qilib beramiz. Bola mashina oyna bo'ldi, ko'rayotgan bo'lsanglar. Malibu 2 larni ham mashinadan chiroyli cho'tki qilib qo'ysanglar. Kechqurun ayniqsa juda ham zo'r ko'rinadi. Bo'ldi, o'sha xudo xolasa ko'p mashinada qo'yamiz. O'sha Gentra emas, mana Malibu 2 larni ham qilamiz. Xudo xolasa kelsanglar, sizlarga ham o'sha chiroyli cho'tki qilib takoy mashinasini qilib beramiz. Qiziq bo'lsa telefon 11 Gentrani bo'ldi, keramika qildi, vash ochildi. Bo'ldi, zavodskoy brak chiqotdi kraskasida gologramma bo'lib oq dola bor edi. Bola o'shani mana chotki qilib berdi. Bola kimda mashinasi kraskalari xiralashib qolgan bo'lsa, avto tuning kelinglar, nimaga kelinglar? Bola juda ham zo'r narx qo'ydi. Bola polirovka plus keramikani 180 dollar qilib beramiz. I bola polirovka i plus jitki sikloni 150 dollar, ikkin detailing o'sha polirovkani bo'lsa 100 dollar qilib beramiz. Juda ham zo'r narx bola. Foydalanib olinglar skidkadan. Qarachi bola, nimaga arzon? Bu yerda tufta narsa ishlatadi deydiganlar yo'q. Xato qilasiz bola, ko'rayotgan bo'lsangiz, Koch firma nemetskiy Koch mana jitki stiklolari 89 keramikadan ishlatamiz. Bigfoot italyanskiy apparaturalarda hammasini cho'tki qilib beramiz. Bola kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, arzon narxdan foydalanib olinglar bola. O'sha bu skidkani vaqti chegaralangan bo'ladi.